Farzandingizni sevimli taomi? Chuchvara. Osh. Pitsa. Qaysi mevani yaxshi ko'radi? Bananni. Banan bilan shaftolini judayam yaxshi ko'radi. Banan. Sevimli rangi qaysi? Oq. Ko'k. Ko'k. Qaysi multfilmni yaxshi ko'rib tomosha qiladi? Tom va Jerri. Kuchukchalar jamoasini. Kuchukchalar jamoasi. Qaysi o'yinni ko'proq o'ynaydi? Futbolni. Futbol. Futbol. Qaysi sport turiga qiziqadi? Suzishga. Suzish. Suzish. Eng yaqin do'sti kim? Firdavs. Dadasi. Dadam. Nimadan ko'proq qo'rqadi? Hech narsadan qo'rqmaydi. Mandan. Ayamdan. Nimadan ko'proq xursand bo'ladi? O'zi xohlagan narsasini olsa. O'yingohlar olib borsa, judayam xursand bo'ladi. Dadam o'yinchoq olib berganlar payti. Qaysi bayramni ko'proq kutadi? Yangi yil. Yangi yilda. Tug'ilgan kun. Kelajakda kim bo'lishni orzu qiladi? Futbolist. Futbolist. Futbolchi.